ho'p yaxshi şey. demak bu videoda vektorlarga doir misol ishlaymiz demak shartini yozaman mana bu yerda ko'rinmagan bo'lishi mumkin ucha yaxshi a vektor bor demak mana obbo strelkani yozmayapman. mana a vektor bor demak uning elementlari x 1 minus bir bo'lyapti va b vektorimiz ham bor demak buni elementlari mana obb Demak, 1, 0 va 1 ekan bizdan savol berilgan demak bitta tenglik bor a vektor demak vektor qo'shilgan 3 b vektorni demak kvadrati barobar demak a vektor ayrilgan 2 b vektorni kvadrati mana shu tenglik x ixni o'rniga nechi qo'yadigan bo'lsak to'g'ri bo'ladi deb savol qo'yilgan pauza qilib ushlab ko'rishingiz mumkin bo'lmasa men boshladim umuman olganda bu misolni biz ikki xil ishlatishimiz mumkin ekan birinchi usul demak mana bu vektorlarni mana bu vektorni topa olamiz ya'ni a vektorga uch b vektorini qo'shganimizda qanaqa vektor bo'lganini topa olamiz birinchisi bu bunda ham xuddi shunday bo'ladi ikkinchi usul esa mana bu kvadratni ochib chiqamiz şey, keyin soddalashtiramiz demak o'sha keyingi ikkinchi usul biroz cho'zilib ketadi o'sha uchun keling birinchi usuldan boshlaymiz ya'ni mana bu vektor a vektorga uch vektorni qo'shganimizda qanaqadir vektor hosil bo'ladi o'sha hosil bo'ladigan vektorni s vektor deb belgilab olaman ho'p a vektor nima bo'lyapti x bir va minus bir demak vektorlarni bilasiz deb o'ylayman bilmasangiz alohida play playlist bor demak chiziqli algebra degan o'sha vektorlarni bir boshidan tushuntirganman keyinchalik matritsani ham boshlashim kerak ho'p qaytaman demak qisqasi mana bunaqa qator bo'lib turganini ustun ko'rinishda ham yozib olsak bo'ladi qo'shilgan qo'shilgan uch b vektor demak uch b vektor degani mana bu b vektorni har bitta elementini uchga ko'paytirishimiz kerak nima bo'lib qoladi uch nol uch bo'lib qoladi ya'ni har birini uchga ko'paytirib chiqdik ana endi qo'shi degani mos elementlarni qo'shamiz demak birinchilari ikkinchilari uchinchilari va hokazo demak bu k plyus uch bo'ladi mana bu bir plyus nol bir mana bu nechi bo'ladi ikki bo'ladi birda mana s vektorini topdik mana shu bo'lyapti ana endi d vektor deb belgilab olay mana shu vektorni mana buni a minus ikki b ni demak a vektorini yozaman x bir minus bir mana bu birda va e'tibor bering qo'shaman bu degani 2 b ni ayirish bu qo'sh 2 b degani, to'g'rimi demak 2b 2 b vektorini ayirish degani bu 2 b vektorini qo'sh. demak mana buni har birini -2 ga ko'paytirishim kerak ekanda -2 ga ko'paytirsam -2, 0, -2 bo'ladi ana endi qo'shadigan bo'lsam x ayrilgan 2, 1 va -3 bo'ladi tamom ana endi qarang mana bu vektor s vektor bo'ldida to'g'rimi mana bu s vektorni kvadrati s vektorni kvadrati teng d vektorni kvadrati bo'lyapti savol sizga s vektorni kvadratini hisoblasak nima hosil bo'ladi deb o'ylaysiz s vektorni kvadrati degani s ni o'ziga o'zi nima qilish ko'paytirish degani to'g'rimi ho'p ikkita vektorni ko'paytirganimizda nima bo'ladi skalyar hosil bo'ladi to'g'rimi ya'ni oddiy son hosil bo'ladi esingizda bo'lsa biror bir vektorni hozir a vektor deb oladigan bo'lsam modulni topish uchun o'sha vektorni o'ziga o'zi ko'paytirib nima qilishimiz kerak ildizdan chiqarishimiz kerak edi to'g'rimi hozirgi holatda nima bo'lar ekan sni s ga ko'paytirsak modulda s vektorni kvadrati bo'lar ekan to'g'rimi demak mana bu nima bo'ladi modulni topish uchun nima qilardik demak esizdami vektorni topish uchun har bitta elementini kvadratga oshirib qo'shib ildizdan chiqarar demak mana shu ildiz bilan bu kvadrat qisqarib ketib demak tenglik hosil qilishimiz kerak hozir chalkashib ketgan bo'lishingiz mumkin a mana bu yerdan tez o'tib ketdim tushuntirmasam qisqasi nima e'tibor bering modulni topish uchun o'zi biror bir demak vektorni nima qilishimiz kerak o'ziga o'zi ko'paytirishimiz kerak o'ziga o'zi ko'paytirish degani vektorni har bitta elementini kvadratga oshirishimiz kerak va qo'shishimiz kerak va ildizdan chiqarishimiz kerak o'shanda nima chiqadi modul chiqadi a lekin mana bu yerda nima turibdi modul kvadrat demak ildizlar yo'q bo'lib ketadi nima qilishimiz demak nima bo'ladi obo yana chalib a ko'p tez gapirib bordim qisqasi mana mana shu tenglik o'rinli bo'lishi uchun mana bu vektorni har bitta elementini kvadratga oshiraman demak k plyus uchni kvadrati qo'shilgan birni kvadrati bir ikkini kvadrati nechchi bo'ladi to'rt birga to'rtni qo'shsam besh bo'ladi mana shuni ilzidan chiqarsam modulni o'zi chiqadi lekin mana bu yerda kvadrat bo'lgani uchun nima bo'ladi yo'q bo'lib ketadi mana bu yerda ham xuddi shunday demak x minus ikkini kvadrati qo'shilgan birni kvadrati bir uchni kvadrati to'qqiz birga to'qqizni qo'shsak o'n bo'ladi mana shu tenglamani ishlaydigan bo'lsak tamom natija kelib chiqishi kerak chiqaman x kvadrat qo'shilgan 6x qo'shilgan 1 daniga mana buni 5 ga 9 ni qo'shaman 14 deb yozaman barobar x kvadrat minus 4x bo'ladi mana bu yerda qo'shilgan 4 ni 1 dan nima bo'ladi 14 bo'ladi to'g'rimi shunchaki oddiy hisob kitob bu. algebra bo'lyapti x kvadratlar qisqarib ketadi demak 14 lar qisqarib ketadi bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak 10x bo'ladi demak 10x barobar nol muammo emas ks barobar nol bo'lganda o'sha tenglik o'rinli bo'ladi demak mana bizdan so'ralgan narsani top topdik ixni o'rnida mana bu yerda nol bo'ladigan bo'lsa mana shu tenglik o'rinli bo'larkan demak a javob chiqishi kerak edi demak bu vektorlarga doir misol edi yana takrorlab o'taman demak vektorlarga doir alohida e, playlist qilganman o'sha videolarni ko'rishingiz mumkin agarda nazariy e, bilmaydigan bo'lsangiz